Enig, cheese, sud huquq sohasidagi konstitutsiyaviy talablar asosida amalga oshirilayotgan keng qamrovli islohotlar tufayli insonlarning huquq va manfaatlari ta'minlanmoqda jinoyat ishlari bo'yicha termiz tuman sudi tomonidan o'tkazilgan navbatdagi sayyor sud majlisida o'z huqini ijobiy tomonga o'zgartirgan bir guruh shaxslar jazolaridan shartli ravishda ozod qilindi sayyor sudda provatsiya guruhida jazo o'tib turgan 4 nafar mahkum axloq tuzatish ishlari jazosini va 2 nafar mahkumlar esa ozodlikni cheklash jazosini o'tashda muddatidan ilgari shartli ravishda ozod qilish yuzasidan kiritilgan taqdimnomalar ko'rib chiqildi mahkumlarning shartli ravishda ozod etilishida ularni mehnatga halol munosabatda bo'lib o'rnatilgan tartib qoidalariga rioya qilgani sodir etgan jinoyatining oqibatlarini to'liq anglab yetib tuzalish yo'liga o'tgani sudlar tomonidan o'rnatilgan taqiq va cheklovlarga to'liq rioya qilgani inobatga olindi sud huquq tizimida amalga oshirilgan barcha ishlar zamirida qonun ustuvorligini ta'minlash odil sudlovga erishish kabi ezgu g'oyalar yotadi majlisda sodir etgan jinoyatlarning oqibatlarini to'la anglab yetgan va axloqan tuzalish yo'liga o'tgan mahkumlarga imkon berilganligi xalqimizning kechirimlilik va bag'ri bag'rikenglik kabi azaliy qadriyatlarning amaliy ifodasi ekanligi ta'kidlandi shuningdek tuman ichki ishlar bo'limi provatsiya xizmati tomonidan mahkumlar uchun mehnat yarmarkasi ham tashkil etildi unda tuman hududidagi bo'sh ish o'rinlari haqida ma'lumotlar berilib ularga ishga joylashishi xususida keng tushuntirishlar berib o'tildi tadbirlarda jamiyatimizda shaxsni tarbiyalash orqali sog'lom muhit yaratish vazifasi nafaqat sudlarning balki keng jamoatchilik qolaversa har bir fuqaroning burchi ekani yana bir bor urg'ulandi